Faqat qo'lingni olib tez yur. Chitirtasiz. Uf, Lizbet kuyovim kelyapti, eshikni yopib olaman, uyda hech kim yo'q deb qaytib ketadi. Nozim! Nozim aka! Ammo sosiramasdan poylamash kerak-da, turing o'rningizdan. Voy, qizim kelishingni ham aytib qo'ymaysan. Xuddi qo'y kutib oladigandek gapirmang. Nozim aka qaytdi. Voy, oyi. Pochcha, dadam ham appendis bo'lib qoldi. Ko'rmaysizmi? Zo'ri. O'laman desa, bu kulaman deydi. Kuyov bola, o'lasidan yeb o'tiring. Voy, qalampir achchiq. Voy, qaynoq. Appendis oldingizmi? Ha, damam ketibdi o'zi. Yegansiz moshilab kelganini mana shunaqasiga tiqqansiz. Keyin ichakka axlat tiqilib qolganda, keyin ichaga ham aytgan, "May, ammangni yegan ovqatiga" deganda appendis qilib Kuyov bola, anchadan beri go'sht yemayapmiz. Ichimiz ham shilinib ketdi. Mana shu qo'yni so'yib bering. Voy, men qondan qo'rqaman. Qanaqa yer tanlagansan? Oyi. Voy, kuyov, qo'ying. Ey, kuyov bola qayoqqa olib ketyapsiz? Ha, sizga magazinda go'sht olib beraman, uyga olib ketyapman. Qo'yni joyiga olib borib qo'ying, hamma. Nima qovog'ingizni solyapsiz? Bitta qo'yib bersangiz beribsiz-da kuyovingizga. Kuling, yuzingiz unab turmang, kuling. Unaqa qilmang. Kuling. Voy, unaqa qilmang kuyov bola. Operatsiya joyi ochilib ketadi. Operatsiya joyi ochilib ketdi. Sizlar skoriy chaqiringlar, men qo'yni uyga tashlab kelaman.